الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Samavi dinlerinin en songisi ve mükemmeli sanalgan İslam dininin asosiy manbai Allohning kalomi Qur'oni Karimdir. Bu ilohiy kitob 14 asr muqaddam Alloh tomonidan Jabroil alayhissalom vositasida payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga nozil bo'lgan. Kalomi sharif 23 yil mobaynida ta payg'ambarimiz alayhissalom vafotlarigacha bo'lak-bo'lak holatda nozil etilgan. Keyinroq ehtiyoj tufayli Abu Bakr amri bilan birinchi mushaf tayyorlanadi. Islomga kirgan shahar va o'lkalardagi musulmonlarga tarqatish uchun xalifa Usmon amriga ko'ra mushafdan 6 nusxa tayyorlanadi. Zamonlar o'tishi bilan Allohning inoyati va marhamati tufayli shu nusxalardan biri Sohkrom Amir Temur tomonlaridan Samarqandga olib kelinadi. Azaldan qadimiy va betakror asor atiqalar va ilmiy madaniy tarixiy merosga boy bo'lgan bu shaharda mushaf o'ziga munosib yuqori maqom va elu xalqning ardog'ida bir necha asrlar davomida shahardagi Hoji Ahror Vali jami masjidi yonidagi Oq madrasa nomi bilan mashhur bo'lgan Nodir Devonbegi tog'a madrasasining maxsus hujrasida alohida e'tibor bilan saqlanadi. Keng xalq ommasi va shaharga kelgan ko'plab ziyoratchilar uni tabarruk bir kitob sifatida tavof qilib, yonida duoi fotihalar o'qirdilar. Shu tarzda Mushafi Usmoniy Qur'oni Chor Rossiyasi Samarqandni 1868 yilda ishg'ol qilgunicha saqlandi. Mustamlakachi bosqinchilar bu muqaddas mushafdan voqif bo'lgach, uni Rossiyaning poytaxti Peterburgga olib ketish choralarini ko'rdilar. Oktyabr inqilobidan so'ng Peterburgda tuzilgan mahalliy islom shurosi mushaf masalasida yangi hukumat raisi nomiga murojaat va talabnoma maktubi yozadi. Va maxsus qaror asosida o'sha yili Mushafi Sharif Peterburgdan Ufa shahrining markaziy diniy idorasi qarorgohiga keltiriladi. Ufa diniy nazorati qarorgohida Mushafi Usmoniy 1924 yilgacha saqlandi. O'sha yiliyoq Turkiston musulmonlarining talabiga binoan bu muqaddas kitob Toshkentga olib kelindi. Mushaf bir yilga yaqin Toshkentdagi Ko'kaldosh madrasasi yonidagi maxsus tayyorlangan xonaga qo'yildi. Keyinroq uni Toshkent shahridagi Yodgorliklar muzeyiga ko'chirish lozim topildi va u 1989 yilgacha bu joyda maxsus seyfda saqlandi. O'tgan asrning 80-yillarining oxirlarida respublikamizning birinchi rahbari sifatida faoliyat boshlagan Islom Karimovning rahnamoligida O'zbekistonda diniy va ma'naviy qadriyatlarni asori atiqalarni e'zozlash masalalariga katta e'tibor berila boshlandi. Mana shu yo'nalishdagi ulug' ishlardan biri respublika rahbariyatining qo'llab-quvvatlashi tufayli O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari idorasining iltimosiga ko'ra Mushafi Usmoniy
diniy idora kutubxonasiga o'tkazilishi bo'ldi deyish mumkin. Bu muqaddas manba o'ziga munosib bo'lgan bu joyda yuqori maqomiga yarasha katta e'tibor bilan saqlanib, dunyoning turli mamlakatlaridan respublikamizga kelgan yuqori darajadagi mehmonlar, davlat rahbarlari, diniy va jamoat arboblari tomonidan ziyorat qilinadi. Mustaqillik yillarida xalqimizning muqaddas e'tiqodi islom diniga mansub asori atiqalar, masjid va madrasalarni ta'mirlash va ularni asrab-avaylab saqlash hamda keyingi avlodlarga yetkazish, diniy tashkilotlarga zamonaviy talablarga mos keladigan imorat va sharoitlarni yaratish masalalariga alohida ahamiyat berilyapti. Shu ma'noda davlatimiz rahbari Islom Karimovning O'zbekiston musulmonlari idorasi joylashgan xastimon majmuasini obodonlashtirish va qayta qurish bilan tanishish maqsadida qilgan ziyoratini shu yo'nalishdagi ulkan voqea deyish mumkin. Bundan bir necha yil muqaddam Prezidentimiz Islom Karimovning tashabbusi bilan tashkil etilgan Toshkent Islom universiteti oldiga ulkan vazifalar qo'yilgan edi. O'rta Osiyoda yagona bo'lgan ushbu dargohga diniy va dunyoviy ilmlarni chuqur egallagan, hozirgi davr uchun g'oyatda zarur bo'lgan yetuk kadrlar tayyorlash bilan birga yurtimizdan yetishib chiqqan olim va mutafakkirlarning hayotlari va ilmiy ma'naviy meroslarini har tomonlama chuqur o'rganib, keng xalq ommasiga yetkazishdek muhim va dolzarb vazifalar yuklatilgandi. Universitetda amalga oshirilgan e'tiborga molik muhim ishlardan biri asl nusxasi O'zbekiston musulmonlari idorasida saqlanadigan Mus'hafi Usmoniydan bundan 4 yil muqaddam ko'chirilgan qo'l yozma nusxa deyish mumkin. Asl nusxasiga o'xshatib, Kufi xatida kiyik terisiga taniqli xattot manbalar xazinasining xodimi Habibulloh Solih tomonidan ko'chirilgan bu nusxa 352 varaq 704 sahifadan iborat bo'lib, bu mushafning yaratilishi nafaqat Toshkent Islom universiteti, balki butun respublikamiz ilmiy, ma'naviy, diniy hayotida tom ma'nodagi tarixiy bir voqea bo'ldi desak, hech bir mubolag'a bo'lmaydi. Bu mushafi sharif Toshkent Islom universitetiga to'xtovsiz kelayotgan xorijiy mehmonlar va ilmu ma'rifat namoyandalari tomonidan katta qiziqish va ehtirom bilan ziyorat qilinadi. Kitobga islomiy ruhda go'zal va beqiyos muqova iste'dodli sahhof Sunnatulloh Po'latov tomonidan tayyorlandi. Mus'hafi Usmoniyning shuhrati nafaqat respublikamizda, balki xorijiy mamlakatlarga ham yetib bormoqda. Yaqinda Londondagi Britaniya kutubxonasi rahbariyatidan Toshkent Islom universitetiga rasmiy maktub kelib, unda shu yilda Londonda tashkil etilgan xalqaro ko'rgazmada ushbu mushafni namoyish qilish taklifi bildirildi. Mushafni mazkur anjumanda namoyish qilish xususida Toshkent Islom universiteti bilan Britaniya kutubxonasi o'rtasida shartnoma tuzildi. Hozirgi paytda Usmon mushafi Londonda tashkil etilgan xalqaro ko'rgazmaning eng salobatli, ayni vaqtda nodir va qimmatli bir eksponati sifatida ziyoratchilarga taqdim qilingan. Ko'p olim va mutaxassislar katta qiziqish va alohida e'tibor bilan mushafni ziyorat qilib, mustaqil O'zbekistonda islomiy meros va manbalarga e'tiborning kattaligi, yurtimizda xattotlik,
sahhoflik kabi an'anaviy san'at turlarini shu darajada saqlanib qolganligidan hayratga tushmoqdalar. Ajnihatim masna va thulath